أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها وعملا في الدين يا رب العالمين. Endi biz bugun kelgan darsimiz bo'lsa الإمام الفقيه المحقق أبو الحسين القدوري رحمه الله يزغان الكتاب يعني الكتاب degan ism bilan mashhur bo'lgan Muxtasarul Quduri degan bu kitobniki Kitabul Bay' degan kitobga kelgan edik. Endi bugun biz bundan burun Bey'ni tunuşturup öttük. Bey'nin asasi umumi kaidelerini. Hem de bugün bolsa biz Bey'nin içindeki xiyar degen bir çoğun bir şeriat Müslümanlığa bergen bir kengçilik, fusha, bir nima fursa, bir kengçilik hem de bu. Mesela bu ihtiyarlık degen qanday narsa desa bir adam bir narsa olgandan keyin agarda shu ixtiyorlik huquqini shart qilib olsa, shu ixtiyorlik huquqi tugab bo'lgan muddatning ichida olgan narsani yenib ola oladi. So'da yenib olib, pulusini qaytarib ola oladi. Ya'ni bu masalan bir adam bir mashina olib qolsa, masalan, mashinadan bir olib qolsa, mashinani elib bo'lib, uni olajaqda shart qilsa, men 3 kungacha bu mashinani men tekshirib hem yerini küzütüp yaxshi obdan chiqib qolib qolsa, olaman. Agarda bir qanday boshqa ish chiqib qolib qolsa, qaytaraman. Yoki hattoki ayib chiqmasa, 3 kungacha ra'yim o'zgarib qolsa, pul boshqa pul qajaydigandek ra'yim o'zgarib qolsa, qaytaraman, hech qanday sababsiz deb shart qilib olsa, qaytara oladi. Mushuni o'zini shariat musulmonlarga bergan nima kengchilik endi. Mushuni deb ataladi. Xiyarush shart. Asli nima bu? Ash-shartul xiyar degan bu. Bunun asli xiyar shartning asli shartul xiyar. Yani ixtiyorni shart qilish nima? Ixtiyor. Endi birinchi masala, al-mas'alatul ula. Bu ixtiyorni shart qilish babidagi birinchi masala nima? Muddatul xiyar. Yani ixtiyorniki muddati qanchalik? Tamam, bu ixtiyor deganni tushundik hozir. Yani bir odam ichki savdolashuvchi yo sotquchi yo olg'uchi men 3 kungacha buni meni yenib olish huquqim bo'ladi deb ixtiyorlikni shart qilib olish. Endi buni muddati qancha? 3 kungacha, 15 kungacha, 1 oy, 1 yilgacha bo'lamdi, qanchalik muddati desa, xo'sh, xiyarush sharti jaizun fil bay'i. Savdoda ixtiyorni shart qilish joizdir. Kimga joiz? Lil ba'i vel mushtari. Sotquchiga va sotib oluvchiga. Va lahumal khiyaru 3 ayyamin fama dunaha. Endi bu sotquchi va sotuvchi ixtiyor qilish huquqi ixtiyori 3 ayyam 3 kundan tuvan. 3 kun va 3 kundan tuvan. 3 kundan yuqori emas. 3 kundan tuvan. Ya 2 kun ya 1 kun masalan. Ya 1 soat ya 2 soat degandek. ولا يجوز أكثر من ذلك عند أبي حنيفة رحمه الله. Endi Abi Hanife rahimehullah'ın göz karşıda 3 günden ziyadesi caiz bulunmaydı. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammedun rahimehumullah. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumullah yecuzu izâ semmâ muddeten ma'lumeten. Eğer malum bir muddetini atsa ya 15 gün ya 1 ay ya 1 yıl degandek malum bir muddetini atgan bolsa caiz buludu deydi. Ama el-kavlul muftabihi, el-kavlul racih qasid ise hazırsa 154. kavl qaranglar. 154. kavl şerke. Ve la yecuzu ekstra min zalika inda Abi Hanife rahimehullah degan sözdeki şerhisi deydi ki qala fi tuhfati ve sahihu ma qalahu Abu Hanife. Bu meseledeki en doğru gap İmam-ı Azam Abu Hanife rahimehullah degan gap en doğrusudur. Ve meşa aleyhi muşu fetvanın üstüge İmam Mahbubi ve Sadrush Şeria Mahbubi degan Sadrush Şeria'niki buğusi. Ve Sadrush Şeria yani Ubeydullah ibn Mes'ud Tac Şeria Şerhul Vakayni yazgan, Muhtasar Vakayni yazgan kişi.
Ve Nesefi Ebul Berikat el-Nesefi rahimahullah. Ve Ebul Fadl el-Musili yani el-İhtiyar diyen kitabını yazgan. Ve reccahu delilehu ve İmam Azam'ın delilini güçlendirdi ve acabu amma yutemesseku bihi lehuma diyen bu işköylerindeki İmam Azam, İmam Ebu Yusuf bilen İmam Muhammed'niki sahibanın kavliga bular hammasi delik cevabını verdi. Demek için anlamam biz bundakin dersimizde el-kavlur racih ve mercuhunu bil okumanımız. Çünkü ma kitap racih mercuhunu yazgını Zeynuddin Qasim Qutulbuğa. Qutulbuğa deydi, Qutulbuğa deydi. İşte bu bir belki şu sizler Kırgızlardan buluşu mümkün isim. Qutulbuğa ya Qutulbuğa degan bu. Şu Türkçe ya ki Kırgızca bir isim buluşu mümkün bu. Şunlar bir isim. Lakin bu Hanefi mezhebideki bir nima mu'temed. El-racih ve mercuhni ayrıştı intayin küçük orunga ega bo'lgan zatning birisi. Bu kimning taliplari mesela Kemal İbnül Humamning taliplari. Kemal İbnül Humamniki Fathul Qadirni yazgan, shuniki eng cho'ng taliplaridan. Kim? Qasim Qutulbuğa rahimahullahu taala. Nimişqa Ebu Hanife rahimahullah'niki şu geldi asli bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nimaga 3 kun nas bilan hadis nas bilan 3 kungacha bir sahoba davomli men nima olsam kuylab ketaman, nima olsam ziyon tortaman degan vaqtida Payg'ambar alayhisalom shu sahobaga deganki, sen nima so'z qilsang aldash yo'q, qo'yib o'tish yo'q. Endi 3 kungacha ixtiyor qilish huquqi bor. Men agar fikrimni o'zgartirib olsam, meni bo'ladigan huquqim bor deganni deb olgan deb Payg'ambar alayhisalom deb bergan. Demak bu kengchilik bu asli bu ruxsat. Bu ruxsat. Bu ruxsa nima qiyosga qarshi aslan. Qiyosda bir narsa ikkisi razolab erishdi sistema. Bu cho'qim bir savdo bog'lanish kerak, chigilish kerak. Anda hammada meni vaqt tutsa, o'ntadi, hammada meni vaqt tutsa, savdogarlar meni sotolmaydi, ziyon tortib yurg'ach chiqadi. Lekin bu shariatning bir kengchiligi bo'lganligi uchun bu kengchilik nega berish kerak? Ash naski bu to'xtab qilish kerak. Nas qolsa 3 kun. 3 kun 3 kundan to'g'an bo'lgandan keyin shu narsani eshib ketmaydi. 3 kundan yuqori oshib olsak, u chaqda bir odam endi bir odam masalan menda ixtiyor huquqi bor deb ma'lum muddatni atmay 15 kun yo 20 kun deb ma'lum muddatni atmay shu ixtiyor huquqi bor deb umrvoyat qilib olsa bu uchalaning o'rtasida bil ittifoq nima la yajuz. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Ebu Hanife o'rtasida yani bil ittifoq la yajuz. Ammo ma'lum muddatni atish deganda sahibayn yajuz deydi, lekin al qawlul muftabihi ar-rajih قول الإمام آدم أبو حنيفة رحمه الله. شنو؟ يعني بس demek azır biz delillerine sözlemeyiz. Lakin el-kavl el-racih ve el-mercuh sözle bitip gitmemiz. Hoş. وخيار البائع يمنع خروج المبيع من ملكه فإن طلبه المشتري فهلك في يده ضمنه بالقيمة وخيار المشتري لا يمنع خروج المبيع من ملك البائع إلا أن المشتري لا يملكه عند أبي حنيفة رحمه الله وعندهما يملكه فإن هلك في يده هلك بالثمن وكذلك إن دخله عيب. خوش. أمد شكني مسألة القضية الثانية المسألة الثانية شكني مسألة الملكية في مدة الخيار. شو خيارنك مدة ده ملكية إقدارلق حقوقه kimning bo'ladi? Malning iqdorlik huquqi satqıçıda bulamdı ya ki satıcıda bulamdı. Bu mesele, ikinci mesele. Ve xiyarul bai'i. Hem satqıçının ihtiyar kılış hukuku yemna'u khurucel mebi'i min milkihi. Yani satqıçı eğer ben 3 gün geçe 3 gün tüven yeni biliş hukukum var deb ihtiyarını koygan bolsa, ihtiyarını şart etken bolsa, bu gapning o'zi yemna'u khurucel mebi'i min milkihi. Satqıçının iqdorligidan malning chiqib ketishini to'sudi. Milik degan gap bilan milik bo'lsa igilik, iqdorlik, igi bo'lish degan bo'ladi. Mulk bo'lsa podshohlik degan gap. Podshoh bo'lish yoki podshoh ism bo'lsa podshohlik, masdar bo'lsa podshoh bo'lmoq. Podshoh bo'lish degan bo'ladi. Milik degancha agar masdar bo'lsa igi bo'lish, ism bo'lsa igilik, iqdorlik deymiz. Buni bilib olinglar. Bazı çağda milik mecaz halatda memluk ma'nosi milik deb keladi. Milik emlak bo'ladi bu chaqda. Men buni memluk ma'nosida uydirdi. Ya'ni igi bo'lingan mal mülk degan ma'nosi. Bu chaqda
Mal mülk degan ma'no bilan keladi, lekin bu nima majazen. Yani ism masdar nima bilan ism maf'ul ma'nosidan kelgan majaz bilan. Ba'zi chaqda. Bu yerda asli ma'nosidan, ya'ni bai' degan sotqichiniki ixtiyor qilishi, ixtiyorni shart etishi, yamnau khurujal mabi'i min milkihi degan malning, sotilgan malning sotqichininki egiligidan, igidorligidan chiqib ketishini to'sidi. Bunda degan gap, ya'ni bir odam sotqichi ixtiyorni shart etsa, malni o'zi sotqichining nomida turmaydi, sotqichining egiligidan chiqib ketmaydi. Sotqichining nomida mal. Fa in qabadahu amdi ayna yazharu samaratul khilaf. Demak anda nima buniki bu yerda xilofniki mevasi nada oshkor bo'ldi desa, fa in qabadahu al-mushtari fa halaka fi yadihi daminahu bil qiyma. Ya'ni buniki sotqichiniki milki igidorligidan chiqib ketmaganiki alameti nada oshkor bo'ldi desa, ya'ni agar mushtari malni qo'liga olsa, fa halaka fi yadihi an mushtarining qo'lida mal halok bo'lib ketib qolsa, daminahu bil qiyma degan sotqichiga qiymatini to'laydi. Indana şey ismi qiyma. Bizda qiymat deb bir istiloh bor, qiyma. Indana ism si'r deb bir narsa bor. Indana şey ismi thaman, tushundingmi? Indana thaman, indana qiyma, indana si'r. Si'r bilan thaman ikkisi qiyma degan nima? Qiyma degan gap bir narsaniki, masalan, telefon dedik, telefonniki baza bahası. Bazada mush telefonini qancha pul olsa, shu bahochi bo'yicha ish bo'ladi. Sotqichining qo'ygan bahasi bilan ishimiz yo'q. Baza bahasi bo'yicha ish bo'ladi. Agar bazada 100 ko'y olsa 100 ko'y, sotqichi 200 ko'y deb to'g'ni baka. Baza bahasi. Buni nima ataladi? Qiyma deb ataladi. Bu qiyma ba'zida nima bo'ladi? Qiymiya bo'ladi, ba'zida misliya bo'ladi, ba'zida misliya. Agar o'qishi ma'nosi bo'lib qolsa, shu o'qishni biladigan gap. Anladın? Agar mesela tuxumdek mesela tuxumdan o'xshash chiqdi ayna. Bir tuxum chiqilib ketgan bo'lsa, uni o'xshash tuxumni meni kelib beradigan gap. Agar qo'ydek, hayvonotlardek masalan, qo'y degan bizga o'xshamaydi ayna. Qo'y degan bir-biriga o'xshamaydi. Bir-biriga o'xshamaydigan hisob qilib, buni qiymatini hisoblaymiz. Buning bazo bahasi qancha deb, bazo bahasi bo'yicha. Endi ikkinchi si'r degan narsa bor. Si'r degan nima? Si'r degan shu sotqichi qo'ygan baho. Sotqichi qo'ygan baho. Bazo bahasida ish yo'q. Qiymat qo'yishimiz o'zining ixtiyori, tuvan qo'yishimiz o'zining ixtiyori. Saman deb bir narsa bor. Saman degan-chi, bu si'r bilan ma'nodash, mutaradif. Lekin saman degan nimaga sotqichi, nimasi setvoq mushtari beradigan bedel. Mushtari bai'ga beradigan nima? Bedel. Bu pul bo'lsin mayli, boshqa narsa bo'lsin mayli, nima bo'lsin mayli. Pul bilan shart emas. Nuqud emas, ya'ni chuqum pul bilan deb turmaymiz. Pul bo'lsin mayli. Mesela dopunu bana onu versem, ben bagdin telefon alıp onu dopunu versem mi? Hemen mesela. Eğer şimdi hemen diyen pul buluş ette mesela çok pul da yapıyorsan olmamaydı. Yani sotquşuğa setuvağıcının bir diyen bedelinin de batırdı o, hemen de batırdı. Hem de bir yerde kıymetini tüleydi o diyeni. Yani eğer sotquşuniki igidorligidan chiqib ketmasa, müşterinin qo'lida halok bo'lgan chaqda mushtari nimen shu narsaning qiymatini to'laydi. Bazo bahasi bo'yicha qancha pul bo'lsa, shuncha pulni to'laydi. Va xiyarul mushtari la yamna'u khurujal mabi'i min milkil bai'. Endi mushtariniki nima uchun desa, nima uchun deb qo'ygan? Nima uchun desa, chunki u mal nimeniki ilkin chiqib ketmadi. Bai'niki milkidan chiqib ketmadi. Ani xalqning narsasini, agar men xalqning narsasini olib meni qo'limda halok bo'lsa, bu chaqda sotgan bo'lmaydi, umuman sotgan bo'lmaydi. Uni qanday to'lab beraman? Bazo bahasi bo'yicha to'layman. Agar men boshqa odamniki narsasini ishlatib turib, meni qo'limda u narsa halok bo'lib yo buzilib ketsa, buningga men to'lab beraman-da, bu to'lamni qanday to'layman? Qiymat bo'yicha. Chunki uniki men buning qanday, chunki men uning pulga deyishib olmadim-da uni. Masalan, men o'tni olgandim masalan, o'tni oldim men, oilaga oldim masalan. Xuddi buningga maniki sotqichiniki milkidan chiqib ketmaganligi uchun buning qanday muomala qilinadi? Xuddi oiliyat olgandek muomala qilinadi. Chunki buning bazo bahasi hisob, mening degan bahasi hisob emas. Ba'ninki degan bahasi hisob emas. Tushundingmi? Va xiyarul mushtari la yamna'u khurujal. Endi
o'xshamaydigan bir yer mushtarining xiyari, mushtarining ixtiyorini shart etishi la yamna'u khurujal mabi'i min milkil ba'i' degan mabi'ning ya'ni sotilgan malning sotquvchiniki egiligidan chiqib ketishini to'smaydi. Endi agar ba'i shart etsa bayi'niki igdorligida qotib mal. Lekin mushtari shart etsa-chu bayi'niki milki igdorligidan chiqib ketadi. Bayi'dan chiqib ketadi. Lekin illa annal mushtariya la yamlikuhu. Biroq mushtari ega olmaydi. Mushtarining egaligiga o'tmaydi, lekin bayi'ning egaligidan chiqib ketadi. To'yib, ayna yazharu samaratul xilaf? Desa, ixtilofning mevzusi oshkor bo'lgan ya. Endi Abi Hanifa rahimullahning ko'z qarashida nima? Mushtarininki nomiga o'tmaydi. Mushtari ega olmaydi unga muddatning ichida, xiyarning muddatining ichida. Va indahuma yamlikuhu degan Imom Abu Yusuf va Imom Muhammad rahimulloh ko'z qarashida bayi'niki milkidan chiqib ketib, mushtarininki milkiga o'tadi deydi. Imom Abu Yusuf va Imom Muhammad rahimahulloh. Endi nima ba'zi ixtilofniki mevzusini oshkor qilsa, fa in halaka fi yadihi halaka bis-saman. Ya'ni agar fa in halaka fi yadihi halaka bis-saman. Agar shu mushtarining qudi halok bo'lib ketsa, u chaqda mal halaka bis-samani degan u chaqda samanga halok bo'ladi. Shuningdek gapni abay samanni tushunib qolmas degan. Ya'ni shu bayi bilan mushtari olachaqda ittifoqlashgan baho bo'yicha. Ya'ni agar bozor bahosi 100 ko'ylak narsani 200 ko'yga deyishgan bo'lsa, 200 ko'yga deyishgan bo'lsa, 200 ko'yni to'laydi. Agar bozor bahosi 100 ko'ylak narsani 50 ko'yga deyishgan bo'lsa, 50 ko'yni to'laydi. Yani bozor bahosi qiymatli ishimiz yo'q. Shuni bilan saman bilan ishimiz bor. Ya'ni bermoqchi bo'lgan saman. Ya'ni sir demakchi. Ikki kelishgan baho bo'yicha to'laydi. Va kazalika in dakhalahu aybun. Bu hukmni o'qishi agar malga ayib kirgizib qo'ysa, malga saq elab unidan malni ayibni qilib qo'ysa, ya bir mashina olgan bo'lsa, mashinaning chaqisini sundirib qo'ysa, ya hayvon olgan bo'lsa, hayvonning putini sundirib qo'ysa, bir nima uning ayibni kirgizib qo'ysa, o'xshash nima qiladi? Saman bo'yicha to'lamni, shuniki saman bo'yicha to'laydi. Tushundingmi? Endi bu yerda biz 155-qavl qaraymiz. 155-qavl. Bu yerdagi imom bilan ikki hani sahibanniki so'zniki ar-rajih va marjuh xosi degan qarab qo'yaylik. 155 da deydiki: "Va la yadkhulu fi milkihi inda Abi Hanifata hakaza." Qala fi at-Tuhfa was-sahih qawlu Abi Hanifata wa atamadahu burhanu ash-shari'a wa sadru ash-shari'a wan-Nasafi va Musilli rahimahullah. Ya'ni bu yerdagi al-fatwa kim ekan? İmam Azam Abu Hanife rahimullah'niki qavliga ekan. Lekin har ikki demak bayi'niki qo'ldan chiqib ketgan ekan. Imom Abu Yusuf Imom Muhammad mi deydiki, samanni to'laydi deydi. Imom Azam mi deydi, bayi'ning qo'ldan chiqib ketgan ekan, nima deydi? Samanni to'laydi. O'xshash. Ammo jihatda o'xshash. Biz chiqib ketadi, muallaq bo'lib turadi Imom Azamning qarashida. Nima deydi? Abu Yusuf Imom Muhammadnikida unikiga nimasi o'tib ketadi. Xo'sh. ومن شرط له الخيار فله أن يفسخ في مدة الخيار وله أن يجيزه فإن أجازه بغير حضرة صاحبه جاز وإن فسخ لم يجوز إلا أن يكون الآخر حاضرا وإذا مات من له الخيار بطل خياره ولم ينتقل إلى ورثته. Xo'sh, endi 3-masala. Masalaniki mavzusi unvon muhim, ha? Unvon muhim. Qanday o'rnashib qoladi? Al-fasxu asna al-xiyar. Ya'ni ixtiyor muddatida nimani buzish, sudini buzish masalasi. Va man shurita lahu al-khiyaru falahu an yafsaxa fi muddati al-khiyar. Endi har qanday odamga ixtiyor shartilgan bo'lsa, mana bu aytdingiz shartul xiyar dedimmi? Shartul xiyar bu aks maqlublarlik buniki. Nima deydi? Va man shurita lahu al-khiyar deb deydi. Shurita beshida xiyar oxirida odam to'g'rimi ekan? Ya'ni xiyar shart degani ya'ni nima? Shartul xiyar degan bo'ldi. Va endi nima deb ism maf'ulga nimani idof qilish? Ism va man shurita lahu al-xiyar. Kim har qanday odamga ixtiyor shart etilsa, falahu ay yafsaxa fi muddati al-xiyar. Ixtiyor shart etilgan odamniki o'sha xiyarning ixtiyor muddatining ichida buzish huquqi bor. Sudini buzib oladi, ya'ni inovatsiz qilib yandira oladi. Lekin ixtiyor muddatidan keyin yandira olmaydi. Muddat chiqib ketdimi, yandira olmaydi. Valahu ayujizahu. Uning ixtiyor muddatining ichida, ya'ni muddat ixtiyorning muddati to'shmay turib,
sodini kuchga ega qilish. Yujizav degan gap ijozat berish degan gap, ya'ni kuchga ega qilish. Ya soda bo'ldi, xolos, bitdi deb sodini kuchga ega qilish huquqim bor. Ya'ni buning nima chuqum 3 kun deyishgan bo'lsa, 3 kunning chuqum kamil o'tib ketishi nima emas, shart emas. Ya'ni amisi bo'ldi, malni ko'p bo'ldi, az yoqdim, oldim deb atalaydi. Yoki 3 kun to'shmoqcha nima qildim, yo'q, bo'lmaydi ekan, yana oldim deyalaydi. Fa in ajazahu bi g'ayri hadrati sahibihi, endi nimaga gap chiqdi ham degida. Agar o'zining sahibi hozir bo'lmasdan uning ijozat bersa, bu savdoga ijozat bersa. Sahibi degan kim? Mushtarining sahibi bai'. Bai'ning sahibi mushtari. Ikkinchi bir sahibi. Bir gap yo'q bu yerda. Ya'ni sotquchi sotib oluvchi bor. Ya'ni o'ziniki, ya'ni sotquchi shaylatgan bo'lsa, sotib oluvchi hozir yo'q yerda savdoga ijozat yutdi. Joiz. Bai', masalan, bai' shartda xiyarni. Mushtari yo'q yerda, mushtari g'ayb, mushtari yo'q yerda bo'ldi, oldim deb deyotsa joiz, xolos. Joiz bo'ladi. Ammo mushtari shartda tutibdi masalan xiyarni. Mushtari bai' yo'q yerda bo'ldi, oldim deyotsa, xolos ijozat. Ya'ni savdo kuchiga ega. Ammo o'xshamaydigan taraf qolsa va in fasaqa lam yajuz. Ammo savdoni buzmoqchi bo'lsa, savdoni amaldan qoldirmoqchi bo'lsa, yeni olmoqchi bo'lsa, yeni ichmoqchi bo'lsa, bu chaqda chuqum ikkisi bo'lishi, naq maydonda bo'lishi kerak. Bai' va mushtari har ikkisi naq maydonda bo'lishi kerak. İcazet bilacakda şart emas naq maydonda bo'lishi. Lekin fasx qilacakda-chu ikkinchi bu naq maydonda bo'lishi shart. İlla an yakuna al-akharu hadiran degan va in fasaqa lam yajuz illa an yakuna al-akharu hadiran degan. Faqat lam yana bir naq maydonda hozir bo'lsa, shu chaqda andin joiz bo'ladi. Va iza mata endi mada hadiran deganda hozirgi zamonda aliman deb tafsir qilib bo'ladi. Ya'ni agar telefonda olsa mesela cevval telefonda ben müşteri olsam ben Nurcu gittim bir narsa algan olsam Nurcu gittim telefon alıp telefonda ama Nurcu git ben ihtiyar boyunca ben yenişip gittim yeniştim malını amayt kamalap kaldım ya malda eyip çıkıp kalsa şart mesela ben yanlış kuba şu gün geçe ama yani benimki full bilekler lazım olap kaldı ya ki mal abdan çıkmaya kaldı diye qanday javob olsa demek ki telefon hep diyorsam haberlense oldu. Yani çok umnak maydanda hazır buluş şart emas. Haber bolsa oldu. Telefonda hazır zamanda telefon ölüp haber buldursam yani önemli bir şey nima? İ'lam. Şunu bildirsem oldu. Şunu mu? Ve iza mata men lehu'l khiyaru batala khiyaruhu. Endi bu xiyarın muddeti yine kaçanga tuzuldu dese eğer bir adamniki bunda xiyar bu adam ülab qalsa xiyarni shart qilgan odam ulab qolsa batala xiyar buning xiyari bikoch bo'lib ketadi va lam yantaqil ila warasatihi ma ixtiyor mirosxo'rlarga o'tkazilmaydi ixtiyor huquqi 3 kungacha masalan bir odam men malasini 3 kungacha elicha olmas ixtiyorligim bor deb shart etibdi bir kun bo'lmasa ulab qolibdi odam ulab qolgandan keyin bola aqli unasini ko'rib dadam ixtiyor etibdikan shu bo'yicha yenish to'q deb deyolmaydi ballarga bu nima xiyar huquqi miros bo'lib o'tmaydi. Tushundingizmi? Endi 106-chi qavli qaranglar. 156ga. 156 debdi va qavluhu va lam yajuz illa an yakuna al-akhiru hadiran deganni va alayhi mashan nasafi va burhanu shari'a va sadru shari'a rahimahulloh. Yani bu qavlu rajih, qavlu muftabihi. Xo'sh. في سورة فكان بخلاف ذلك فالمشتري بالخيار وإن شاء أخذه بجميع الثمن وإن شاء تركه. خوش أمدي توتنج مسألة الخيار لمخالفة الوصف يعني malniki süfti deyishgan deyish olgandagidek chiqmay aksicha qarma qarshi oldi chiqib qolsa buning ixtiyorli huquqi bo'lamdi bo'lmamdi yenish huquqi bo'lamdi bo'lmamdi degan masala haqida. Va man ba'a 'abdan 'ala annahu khabbazun aw katibun. Har qanday odam biror qulni bu qul khabbaz, navoy degan non yoqadigan odam. Navoy yoki katib xat yozadigan. Katib deb setibdi. Fa kana bi khilafi zalik. Uni xilaf bilan chiqib navoy non yoqolmaydi ekan.
katib xat yazolmaydi ekan. Yani demek aldamış ekan, nasab qo'ymuş ekan o. Yalgan essetibdi. Bo'lsa shu vaqtida bifal mushtari bil xiyar. Mushtarining sotib oluvchiniki xiyar huquqi bo'ladi. Xolisa malni qulni oladi, xolisa qulni qaytaradi. İnşa akadahu bi cemi'i semen, eğer xolisa cemi'i semen, yani baza bahasida emas, deyishgan bahoga oladi. Eğer xolisa olmaydi, tark etadi. Xo'sh. باب خيار الرقية ومن اشترى شيئا لم يره فالبيع جائز وله الخيار إذا رآه إن شاء أخذه وإن شاء رده ومن باع ما لم يره فلا خيار له ومن نظر إلى وجه الصورة Babu khiyaril ru'ya. Hem de biz khiyarul şart. Bunu ne bulduk? Khiyarul şart ne? Şurada bitip bulduk. Hem de khiyarul ru'ya. Yani malını külüş ihtiyarlıklı. Külüş ihtiyarlıklı yani gap yani bir adam malını kömey mal ağam olsa bu malını köge vaxtıda bu malını eliş yaki almasılık mısı buludu? Hukuki yaki eliş yaki yandırış hukuku buludu. Hem de birinci mesele şira'u sil'ati el-gaibe. Nak meydanda yok boğan sil'at degen nima? Mal. Nak meydanda yok boğan malını setiş. Nak meydanda yok boğan malını setiş meselesi. Ve men iştera şey'en lem yarahu fel bey'u caizun. Arkada kadem yüzü kömegen dersini setip alsa, yüzü kömey ve sıfatını anlap, yüzü kömey bir dersi setip alsa fel bey'u caiz. Bu soda küçüğüge, soda caiz. Ve lehul khiyaru izâ ra'âhu. Yani ummanı köge vaxtıda bununki ihtiyar kılış hukuku buludu yani. İnşa akadahu eğer kalırsa malını alıdı ve inşa raddahu eğer kalırsa yat kılıdı. Kömey tutup akan malını ihtiyar kılış hukuku buludu. Ve bunun müddeti kaçan kaçan kögen çak yani. Malını kaçan kögende kögen çakda şu çakda bununki ihtiyar kılış hukuku anlamı kögen çakda. Ve inşa raddahu ve men ba'a ma lem yarahu fela khiyara leh. Hem de satışını mı ki okşamda siyak. Her kanak adam yüzü köymegen nesini satsa fela khiyara lehu. Onun ihtiyar kılıç hukuku yoktur. Yüzü köymegen nesini satsa. Çünkü gidiki demiş çıkadıysa çünkü yüzünden melini yüzü bildi daha o. Kaç köymegen nesi olan bile yüzündeki meli ikeldikini bildi o. Ama bununki delilleri bununki kenar kitaplarda çıkıyor delilleri inşallah. ومن نظر إلى وجه الصبرة أو إلى ظاهر ثوبه مطويا أو إلى وجه الجارية أو إلى وجه الدابة وكفلها فلا خيار له وإن رأى صحن الدار فلا خيار له وإن لم يشاهد بيوتها. Hoş. Hem de ikinci mesele olsa mes'eletu ru'yeti cüz'i sil'a. Malınki bir parçasını külüş meselesi. Malının bir kısmını külüş meselesi. Çünkü mal degenlik normalda hemmeden mal degen hemmini koyup yapılanmaydı da birini koydu kalanı aldı. Degen köp aldı şimdi akşamda. Ve men nazara ila vecihi subra. Yani hakkında kadem bir düve, bir kom diyen gibi bir düve malın yüzüge teşkilam karaptı. Bir düve malındaki yüzüge lam karaptı. Ev ila zahiri thawbi matviyen diyen rekhniki ya kiyim ya ki rekhnin teşhidillam katlangan, uz katlap koyulgan reh kiyimlerin teşhidillam karaptı. Ev ila vecihil cariye diyen yani bir dideknin çırayı kılam karaptı. Çünkü didek diyenin tarihi karayı çırayı uzun setme. Dideknin ki çırayı karaptı. Ev ila vecihid dabbe ve kefeliha. Yani ki ulak dabbe diyen hayvanın ki at, işek, kışı diyen hayvanın ki yüzüge ve kefeliha diyen pellikige. Da pak pellikige selip. Sağ pelligi qaraptı. Ha. Soru. Şu soru demdi buna? Soru. Hattındayım. Ha, pelligi şu. Bizde sağlısı, kassı, pelligi deyimiz hem de hemiz bir gap. Ve kefeliha yani da nemedeki hayvandaki yüzüge ve sağlısı olan qaraptı. Eptu şunu ola. Aynı qaraplan nokta ept. Bosa fela khiyara lehu. Onun ihtiyar kılış hukuku yok. Halisa alıdığan, halisa ammaydıgan hukuku bulmaydı. Ve in ra'a sahned dari. Eğer bir adam bir dar digenem de da hoylusu var, öylürü var koru. Korununki sahn diyen gap, korununki sahn diyen saha yani halusunu, hoylusunu, sahnesini. Bir korunun
Hoyla aramini kuraplam aptu. Aylanası degan Ha. sizlar. Hoyla degan tam soqilgan baka meydan. Hoyni oldidagi biz hoyla deymiz, sanu deymiz, sahna deymiz, sayna deymiz. Yani Qur'onniki hoyla islam kurab aptu fala xiyarala. Uniki ixtiyor qilish huquqi bo'lmaydi. Va illam yushahid buyutaha degan agarcha uniki uylarini ko'msimi, ya'ni o hoylaning uylarini ko'msimi, uniki ixtiyor qilish huquqi bo'lmaydi. Endi ma masalada el-kavlur racih qasid degan qarab baqayli. 157-qavl qaraymiz. Va in ra'a sahnet dari fala xiyara lah ve in lem yushahid buyutaha degan so'z. Qala fil hidayah. Hidayah dedi ki ve kezalike iza ra'a xarijet dar. Yani shuningdek hoylining nima qo'lining sirtini ham ko'rsa, aw ra'a ashjar al-bustan min xarij. Yoki bo'ston bir bog'niki daraxtlarni tashlam ko'rsa, nima o'xshash hukmni bo'laveradi. Uni ixtiyor qilish huquqi bo'lmaydi deydi. Ammo inda Zufar, Imom Zufar rahimahullohning ko'z qarashida la budda min dukhuli dakhil al-bayt. Chuqum uyning ichiga kirish lozim. Vel asahhu anna cevab al-kitabi ala vifaqi adatihim bil abniya. En doğrusu kitap kabul edilen cevap ala vifaqi adatihim bil abniya. Yani ulanınki öy kuruluşlardaki adeti bu içe bu. Adeti bu içe diyen gap. Nemiş kali enne duruhum. Çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimullah'ınki zamanısındaki öyle lem tekun mutefaviteten yevmeydin. Şu günlerdeki öyle yani ikiz persemedi, peryak kamasıydı. Öyneki avuylu sıkarsa içini kanda öy butkan okşaşsa da emmeden okşaş salattı öyne. Bilgili bulattı. Ve emmel yevm amma bugün günde fela budde mined dukhul fi dakhilid dar. Çukum öğlenin içige ve öğlen içi güreş gerek. Demiş ki öyle birisi biz okşamaydıgan bulup gitti. Ve nazaru ila zahir la yuqi'ul ilme bid dakhil. Teştin qargan bilen içideki narsini bilgili bulmaydı o. Qala Ebu Nesr al-Aqta as-sahihu ma qala Zufar. Yani doğrusu İmam Zufar rahimehullah diyen gelen doğrusudur. Demek fi hadhihi mesele el-kavlul racih İmam Zufar rahimehullah'ın sözüdür. Hada kavlul mu'temed. Nimede Haşi İbn Abidin dumu şunu el-kavlul müftah bihi derler. Demiş ki hazırki zamanda yani el-urf. Hazır bir urf bilen özgertilmez mesela. Örf mi delil? Hazırki örf adette hazır öğlenin şekilleri olup gitti. Katı öğle bak, küçük öğle bak. Bazı öğlenin sahan hoylisi kendine içi tayini yok. Bir kavada, iki kavada içi öyle küçük çıkıp kaldı o. Yani teşten karab eşliğinin kullanmaydı hazır zamanda. Burunki zamanla okşamaydı. Onun için hazır teşten karablan bir adam öyle bir ağam olsa ikinci içindeki öyle çıkıp kaptı, yakşı çıkmaya kapasa bunun yeni veriş köge vakti da yeni bir şey öyle için hukuku buludu. El-kavl, kavlu İmam Zufar rahimahullah. وشراؤه جائز وله الخيار إذا اشترى ويسقط خياره بأن يجس المبيع إذا كان يعرف بالجس أو يشمه إذا كان يعرف بالشم أو يذوقه إذا كان يعرف بالذوق ولا يسقط خياره في العقار حتى يوصف له. Hoş. Hem de هذا مسألة bey'il a'ma ve şirauhu. Hem de göz görmeydiğin amanın sodası, benasını setüvelişi, benasını setişi ve benasını setüvelişi hakkındaki mesele. Ve bey'ul a'ma ve şirauhu caizun. A'manın benasını setişi ve benasını setüvelişi caizdir. Bir ittifak. Ve lehul khiyaru iza iştara. Hem de onu ki eğer o binasını setuvasa onun khiyar hukuku buludu. Setuvasa khiyar hukuku buludu. Ama satsa satsa khiyar hukuku bulmaydı. Satsa khiyar hukuku yok. Setuvasa khiyar hukuku buludu. Ve yasqutu khiyaruhu bi en yecussel mebi'a. Hem de bunun khiyar hukuku şunda setuvalangan almakçı olan malını şunda tutuşu bile Allah'ım yecusse diyen yemusse diyen oldu. Şunda tutuşu bile Allah khiyarı sakıt buludu. İza kana yu'rafu bil cessi. Yani bu ağam meli tutsa bilgili bulduğun mal olsa. Bunda tutsa yaktek mesela yak olsa bunda tutsa. Tiki yakşı mesela. Kuldu tutup sırap kulduğun mal Allah kapkasa. Kuldu tutuşuyla Allah bununki khiyarı sakıt buludu. Ve ev yeşummehu iza kana yu'rafu bil şey. Ama ya ki fırap kulu bulduğun nasıl kapkasa. Fırgan hemen ihtiyar sakıt buludu. Ettir mesela. Ettir almakçı olsa. Ettirin bunda fırap bakıp andın hemen bulurken dep tallısa kalas. İhtiyar ki yeni olamaydı. Çünkü fırıda da bildi.
أو يذوقه إذا كان يعرف بالذوق مثلا. Ya ki tetbiq bilen bilindiğin narsa olsa onu tetiğen hemen ihtiyarı kapıp gidiyor. Mesela ya ki üzüm, ya ki yeydiğin bir narsa da hasel mesela tetbiksa yaxşı meskin bilgiler narsa qalsa tetiğen hemen bunu ihtiyarı saqt buludu. Ve la yasqutu khiyaruhu fil iqari hatta yusafal. Hem de bunu ki akar yelzimin sodusu da onun ihtiyarı hatta yusafa lehu diye onunla aşu bir sıfatını bu mançı moya falan yerge uğurlaşkan şerqtin mançı kilometre gariptin cimal cennetin cimal mudayada uğurlaşkan mançı moya mutfırq mudayada bir sıfatlanmay durup onun xiyarı saq bulmaydı. Ama bir sıfatlanmasa onun kendinden bunun xiyarı saq bulunur. Bu sıfatlaşın ne sıfatlaş gerek? Xuddi ağan adam aşu küz kömeydik adam diye akilip xuddi ağa adamı körsün maman çeker de sıfatla pırdık aşağı nakmaydan akilip durup sıfatla pırış gerek. 158. kavli karaylı ولا يسقط خياره في الأقار حتى يوصف له قال في التحفة وهذا هو الأصح من الروايات وقال أبو النصر الأقطع هذا هو الصحيح من المذهب القول مش نلغى أن أبو يوسف رحمه الله يجوز البيع وله الخيار إذا رأى وقال محمد لا يجوز وعليه الفتوى قاله القاضي وقال في الخلاصة البيع باطل يعني demek مش جاب küçük geldi. Hoş. بغير أمره فالمالك بالخيار إن شاء أجاز البيع وإن شاء فسخه وله الإجازة إذا كان المعقود عليه باقيا والمتعاقدان بحالهما ومن رأى أحد الثوبين فاشتراهما ثم رأى الآخر جاز له أن يردهما. Hoş. Şimdi hazır gelmesi olsun meseletu bey'il fuduli. Bey'il fuduli yani üçüncü şahs yani artıkça şahsının soğudusu hakkında yani üzünün emas başkalarının melini satıp koyduğun hocam hakkında. Ve men ba'a milke gayrihi bi gayri emrihi. Miyadaki milik emde nimmanida mal. Yani memluk manada. Ma milik memluk manada. Abi dedim o. Arkanda adam üzünün gayriniki melini bi gayri emrihi onun emrisiz satsa fel maliku bil khiyar. Malikisi ihtiyar bilen buludu. Ama eğer emrilen satsa uçakta vekil. Uçakta vekil buludu. Uçakta maliklik okşaş hukuk olduğunu ki. Ama bir adamın malını ilgisi yok alatta satı koysa fel maliku bil khiyar. Malikisi ihtiyar bilen bulunur. İnşa ecazel bey. Eğer halisa sodunu küçük ilgi kılıdı. Ve inşa fesahal bey. Eğer halisa sodunu buzurdu. Ve lehul icamde. Lakin sodunu ne kılış için küçük ilgi kılış için şartlar var. Ve lehul icazetu إذا كان المعقود عليه باقيا والمتعاقدان بحالهما. Uniki bu sodunu küçük ilgili hukuk kaçan burada ma'kud aleyhi yani sod kılınan mal baki. Nakmaydanda ala kılınmagan baki bolsa vel mutaakidani bihalihima diyen iki sod kılıkçı yani böyle setuvaqçı yani bir ço al fuduli. Yani böyle yani hakkının melini set koygan başkalarının melini set koygan hocam ve nima mutaakid yani satuvaqçı ikincisi nakmaydanda bolsa yoki ikincisi baki ulab qalmasa halak bo'lmasa endi ulab qalmasa demakchi. Ma'mul baki men yani falaniga satdim degan bo'lsa nima Fuduli hocam deydi men Bimirza Fuduli Nurjigit mushtari men ana bai' bo'lsam uni kenidan bu telefon meni bu telefonni Bimirza nimaga sotib qo'ydi? Müşterilik satib qo'ydi. Uni meni xabarim yo'q. Ama ki bildim ben beni. Ama telefonum bo'lsa, mümkinidan Bimirza hammalar hayat bo'lsa, Bimirza men shu Nurjigitga satdim desa, men shu chaqda nima qila olayman? Ijozat bila olayman. Ammo ma telefon bo'lmasa halok bo'lsa yoki Bimirza hocam ömrünü uzoq qilsin, bitib qolib qolsa, yo bir hocam tegizganda ish bo'lsa, bu chaqda buni ijozat bilanmaymiz. Nimishqa? Bu chaqda to'laydi. Yani bu chaqda qiymatini to'laydi. Bu chaqda yani sodini bu chaqda men rozilik qilam bo'lgan sodi qilmaydi bu chaqda. Bu chaqda vekil men bu vaqtda xuddi vekilning o'rnida bo'ladi vekil.
Men vekil qilgan bo'laman. Men keyin izlabasam, o'sha yerda men fuduliy nim bo'ladi, vakil bo'ladi. Men vakolat beruvchi bo'laman. O'sha munda hukm oladi kelgusida. Lekin birisi tugab qolib qolsa, vakilning sharti chuqur mol bo'lish, ikkisi naq maydonda bo'lish shart. Ikkisini bizib olmasa, bu hukm kuchli bo'lmaydi. Tushundingizmi? Endi al-khiyaru fi ru'yatil ba'd. Endi malning ba'zi ko'rgandagi ixtiyor huquqi deydi. Va man ra'a ahada thawbayni fashtarahuma thumma ra'a al-akhara jaza lahu an yaruddahuma. Endi bir odam ikki kiyimning birini ko'ribdi. Fashtarahuma ikki kiyimni olib, birini ko'ribdi, birini ko'rmabdi. Fashtarahuma har ikkinisini sotyapti. Thumma ra'a al-akhara andi ikkinisini sotib bo'lgandan keyin uyga olib kelib degandek yana birini ko'ribdi. Jaza lahu an yaruddahuma. Uning her iki kiyimni qaytirib o'tish huquqi bo'ladi. Yana bir kiyimni ko'rsa, nima chiqibdi undan masal chiqqan deb qolsa, shu chaqda her iki kiyimni qaytirib o'tish huquqi bo'ladi. Endi 5tiki masallar o'xshamaydigan tarafi, 5ki masalada bir kiyimni teshidin ko'rib olibdi dedik. Bir kiyimni teshidin ko'rib olibdi dedik. Ikki kiyimni demedik shunda. Ammo hozir ikki kiyimni olib, ikki kiyimni birini ko'ribdi, uni keyin birini olsa, ko'rgandiki azmigan bo'lsa, endi o'talaydi, endi o'tish huquqi bor. Endi biz mana 159-qavldiki va man ba'a milka g'ayrihi bi ghayri amrihi degandiki al-qawlur rajih val marjuhni so'zlab bitaylik. Qala al-qadi idza ba'a ar-rahinu ar-rahna aw al-mu'ajjiru ma ajjara yatawaqqafu ala ijazati al-murtahin wal musta'jir fi asah ar-riwaya. Endi bir go'loga odam go'loni sotgan bo'lsa, chunki go'lo degan murtahinning narsi. Ijara bilan ijaraga olgan odam, nima? Ijaraga bergan bilasini ijaraga bergan odam, ijaraga bergan narsani sotgan bo'lsa, yatawaqqafu ala ijazatil murtahin. Go'lo berguchining, go'lo qo'yguchining ijozatiga va ijara olguchining ijozatiga qarshi bo'lib qoladi fi asahhir rivoyat degan eng sahih rivoyatda. Xo'sh. Eng oxirgi masala baqaul xiyari va adamuhu. Xiyarniki baqi qilish yoki baqi qolmaslik masalasi. Va man mata va lahu xiyarur ru'yati batala xiyaru. Har qanday odam o'lib qolgan bo'lsa, uning va halbuki uning kulish molni ko'rganda yenish yanmaslik huquqi bor bo'lsa, batala xiyaruhu. Uniki xiyari baqachi bo'lib ketadi. Va man ra'a shay'an thumma ishtarahu ba'da mudda. Har qanday odam bir narsani ko'rsa, ondan keyin u ko'rgan narsani bir muddatdan keyin sotib olsa, avval ko'rib qo'yibdi, bir qancha mazgildan keyin sotib olibdi. Fa in kana ala sifati allati ra'ahu fala khiyara la. Agar shu monni olgan chaqda, dastlab ko'rgan sifat bo'yicha bo'lsa, u uning ixtiyor qilish huquqi bo'lmaydi. Va in wajadahu mutaghayyira. Agar uni o'zgarib ketgan holatda topsa, uni o'zgarib ketganligini bilsa, falahul khiyar. Yani uniki ixtiyor qilish huquqi bo'ladi. Va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.